Ho'p, hammaga assalomu alaykum. Marshanba loyihasi kuzatuvchilari, hamkasblar, biznes egalari. Agar siz bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, demak, siz marketing sohasiga, biznes sohasiga befarq emassiz, qiziqyapsiz va 2026-yilda sizni qanaqa tendensiyalar, qanaqa trendlar kutish haqida va 2025-yil xulosalarini qilib boryapsiz. Bu quvontiradi odamni. Va biza bugungi sonimizga Asko O'zbekiston shinalar sotuvi bilan shug'ullanadigan, avtomobil ehtiyot qismlari sotuvi bilan shug'ullanadigan tarmoqni marketing bo'limi rahbari Alisher aka Boyqo'ziyev taklif qildik. Alisher aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum hammaga. Barchalar bilan nima deydi? Onlayn tarzda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Mana shunaqangi diydorlashib yurishlik nasib qilsin doim deb qolamiz. Avvalambor Boshlayotgan rahmat. Ha, rahmat demoqchiman yana bir marta, chunki bizani o'zi qisqacha agar kanalga yangi qo'shilganlar bo'lsa, man Marshanba to'g'risida ma'lumot berib o'tib ketaman. Marshanba bu junior mutaxassislarni kelajakda o'zini kasbiy, shaxsiy, jamoaviy rivojlanishiga, ham biznesga, ham o'ziga foyda keltiradigan instrumentlarni o'zida bir o'zlashtirishga yordam beradigan proyekt va shu tajribasi 3 yildan ko'p bo'lgan mutaxassislardan iltimos qilamiz, marketing shanbaligi, ya'ni marshanbada shu hasharda kelib o'zini opitlarini, tajribalarini, ko'nikmalarini, tavsiyalarini, bu kitob ko'rinishida bo'lishi mumkin, taklif, suhbat ko'rinishida bo'lishi mumkin yoki biror bir workshop, instrument shaklida bo'lishi mumkin. O'zidagi tajribalari bilan bo'lishadi. Bu peer to peer degan metod bor. O'sha metodga juda ham qattiq qiziqaman va o'shani harakat qilaman. Ya'ni odam odamdan o'rganadi. O'zi bilsangiz, ko'pincha bizani o'zbek tili segmentimizda mana shunaqa marketingga doir suhbatlarimiz juda ham kam bo'ladi yoki bo'lsa ham biror bir undan digital iz qolmaydi. Oldingi sonda ham aytgandim, o'zi suhbatdosh avvalo menga qiziq, chunki uni tajribasi ham menga o'rganadigan joylarim bo'ladi va o'rganayotgan joyimda ham menga bir digital iz bo'lib qolsinda, shu junior mutaxassislarga ham bir foydali bo'lsin degan maqsadda tashkil qilganman shu loyihaga. Yana bir marta rahmat kelganingiz uchun, ishtirok etayotganingiz uchun. Taklifingizdan xursand bo'ldim Mehrobjon. To'g'risi, juda yaxshi, xayrli ishni boshlagansiz. O'sha o'zingiz aytib o'tdingiz. Ya'ni o'zbek tilida marketingni rivojlantirish uchun, yosh marketologlarga kerakli maslahatlarni berish uchun manbalarimiz deymizmi, mana shunaqangi narsalar yetishmaydi. Bor, lekin yetishmaydi, baribir kam. Juda ko'p ko'ramiz shu HRlar nima deydi, marketolog izlaganda, boshqa bo'lganda oz bo'lsada o'sha bilimi bor, tajribasi bor marketologlarni topishga qiynalishadi. O'zimiz o'stiramiz deydi, lekin ularni o'qitish uchun kerakli shunaqangi kurslar yoki loyihalar, boshqalar kam bo'lsa ham ular odatda Toshkentda. Ha, ha, ha. Viloyatdan kelish, boshqa o'qish, ularda qatnashish anchagina qiyinchilik tug'diradi. Bulardan bitta misol, meni o'zimda ham xuddi shunaqangi narsalar bo'lar edi. Ora-siradagina o'sha kompaniya byudjet ajratganda, boshqa bo'lganda kelib qatnashib, o'rganib ketamiz va boshqa holatlarda onlayn bo'lsa kirib kuzata olamiz va yoki bo'lmasam borolmaganlarimizni havas bilan kuzatib qolganmiz shu vaqtlarda. Shuning To'g'ri uchun aytyapsiz. juda foydali narsa tashkillagansiz. Rahmat kattakon. Rahmat. To'g'risi, hozir o'ylab ko'rsam, gapingizdan bog'liq menda ham bo'lgan. Men ham Samarqandda faoliyat yuritganimda Toshkentga hadeb kelib ketishga moliyaviy imkoniyat bo'lmasligi mumkin yoki ishdan ruxsat bermaslik holatlari bo'ladi. Bu loyiha onlayn bo'ladigan bo'lsa, o'sha viloyatdagi hamkasblarimiz ham qaysidir ma'noda rivojlanishiga ozgina bo'lsa ham bir ta'siri bo'ladi deb o'ylayman. Hech bo'lmasa trendlarni kuzatib, qanaqa nima bo'layotganligini fikr almashinishga yaxshi maydoncha bo'ladi deb o'ylayman. Shunaqa yaxshi Shunday, niyatimiz shunday. bor, Xudo xohlasa. Bo'lmasa boshlaymiz. Alisher aka, bizaga qiziq bo'lyapti. Sizni 2025-yildagi marketingda faoliyatingizdagi, umuman ASKOdagi faoliyatingizni bitta so'z bilan ifodalaydigan bo'lsa, u qanaqa so'z bo'lardi va nima uchun mana shu so'zni tanlagan bo'lardingiz? Mhm. Ho'p, 2025-yil men uchun komfort zonadan chiqish yili bo'ldi deb ayta olaman. Bu narsani xabaringiz bor. Bungacha o'sha 7,5 yil davomida ishonch do'konlar tarmog'ida ishlab kelgan bo'lsam va bu yil ASKO kompaniyasiga shu marketing direktori bo'lib ishga o'tdim. Shuni hisobiga bu men uchun komfort zonadan chiqish yili bo'ldi. Ah, Bitta joyda, bitta challenge kompaniyaga yili o'rganib qolganmiz. Shuni hisobiga. challenge yili bo'libdi-da.
Shunday. Shuning uchun juda katta o'zgarish bo'ldi. Ko'pchilik baribir hayron. Shuncha ishlagan kompaniyani tashlab ketasanmi, boshqami? Lekin baribir yanada rivojlanishimiz uchun ma'lum bir holatda komfort zonadan chiqishimizga to'g'ri kerak bo'lar ekan. O'sha kerak bo'lar ekan. Shuni hisobiga ham mana shu qarorni qabul qildim va o'zimni ish faoliyatimni yangi kompaniyada o'sha rivojlanib borayotgan kompaniya Askoda ish faoliyatimni davom ettiryapman hozirgi kunda. ASCO uchun 2025 yil kengayish yili hisobida ketyapti. Sababi bu yil 20 ga yaqin do'konlarni ochdi Bir kompaniya yilda. va bir yil davomida rivojlanishda davom etyapti. Shuning uchun ASCO kompaniyasi uchun bu kengayish yili bo'ldi va inshaalloh 2026 yilda ham mana shu holat davom etadi. Yaxshi rejalarni oldimizga qo'yganmiz. Bizni kuzatishda davom etib, bularni albatta ko'rib guvohlari bo'lishi mumkin. Zo'r. Qaysidir ma'noda ham sizni faoliyatingizda, ham Askoni faoliyatida bir o'sish yili bo'libdi. Mana siz ham 7,5 yil mobaynida ishonch tarmoqlarida ishlagansiz. O'sha kommunikatsiyalar bo'limida, brend bo'limida ishlagansiz va yangi o'sish yili, challenge yili bo'libdi sizga va Askoda ham endi o'sish, ya'ni kengayish, filiallar sonini ko'paytirish. Bu har bitta filial ko'paytirish degani bu istasak istamasak marketing bo'limiga qo'shimcha yuklama yuklaydi va har bitta bo'limni ochish o'zi ham bo'lmaydi. Man ko'p Gazalkentga borib turaman. Gazalkent yaqinda ochdilaringiz. U yoqda Asko endi Gazalkentda degan reklamani ko'raman. Ko'p ko'zim tushadi. Anaqa Nodir aka Inamarka hayda bilan reklama Mhm. kampanyalar, avtoblogerlar bilan juda ham yaxshi ishlarni amalga oshiryapsiz. Endi Asko o'zi shu yo'nalishga, ya'ni avtomobilga e, ehtiyot qismlar yetkazib beradigan tarmoq, biznes tarmoq. Endi menga qiziq, o'sha Askoda faoliyatingizni boshlaganingizda qaysi kompaniyani amalga oshirdingiz, ko'nglingiz to'ldi yoki to'lmagan joyi qanaqa bo'ldi? Shular to'g'risida bir qisqacha tushuntirib bersangiz. Mhm. Yaxshi savol bo'ldi. Askoda mana hozirgi vaqtda a, yaqindagina bo'ldi. Ya'ni shinalar tarmog'ida bunaqangi kompaniya bo'lmagan. Boshqa tarmoqlarda bu kompaniya bor, odatiy tusga aylanib ulgurdi desak ham bo'ladi. Ya'ni o'sha o'zini narxini qanchadir muddatga ustamalarsiz bo'lib berishga berish. Ya'ni kimlardadir 3 oyga, 6 oyga, 12 Hmm. oyga 0012 003 004 mana shunaqangi aksiyalar, kompaniyalar aytaylik yo'lga qo'yilgan bo'lsa, shinalar tarmog'ida bunaqangi reklama kompaniyalari hali yo'lga qo'yilmagan edi. Shuni Hmm. hisobiga Asko kompaniyasi birinchilardan bo'lib bu kompaniyani yo'lga qo'ydi va o'zini samarasini berdi bu. Sababi ayni hozir o'sha qishki kunida sezon vaqtida bozorlarda narxlar oshgan bir vaqtda Asko kompaniyasi shinalarni narxini oshirmagan holatda o'zini narxini 4 oyga bo'lib to'lashga berib turganligi bu aholimiz uchun juda katta imkoniyat bo'ldi. Va bundan tashqari bu Asko uchun ham o'sha nima deydi 360 kompaniya bo'lmasada kutilgan samaradorligini berdi. Sababi a, nima deymiz, kompaniyadan ko'nglim to'ldi, chunki a, nima deydi, savdo hajmini oshira oldik, rejalarimizni bajara oldik. Buni orqasidan bizga bir qancha sodiq mijozlarimiz keldi. Hmm. Hmm. Kompaniyamizni taniqliligini oshishiga ancha sababchi bo'ldi. Va bizni kompaniyamizda shu NPS o'lchovimiz bor. Ya'ni 95% mijozlarimiz o'zini yaqinlariga tavsiya qiladida. Bu degani hozirgi aynan mavsumda shu 004 aksiyasida xarid qilgan mijozlarimiz bizga o'zini yaqinlariga tavsiya qilib bizni keyingi 2026 yil uchun yanada ko'plab mijozlar kelishini ta'minlab beradi inshaalloh. Shunga bu judayam yaxshi samarali kompaniya bo'ldi deb hisoblayman. Bundan tashqari bungacha ham yana o'sha reklama kompaniyalarini qildik, lekin hali Askoda 360 kompaniya qilishga ulgurganimiz yo'qmiz. 2026 yilda nasib bo'lsa bu bilan ham ishlaymiz. Va bu yil o'sha 2025 yilda endi faoliyatim davomida ishonchda 15 yillik bo'lganida shu 15 yillik kampaniya bo'yicha 360 darajadagi katta kompaniyani zapus qilganmiz. Bu o'sha 15 martdan 15 maygacha bo'ldi, 2 oy davomida va mana shu kompaniya
juda nima deydi, ancha tajribamizni oshishiga ham sabab bo'ldi. Aholiga ham yaxshigina imkoniyatlar, qulayliklar bo'ldi va kompaniya o'sha 15 yilga to'lganligini ko'pchilikka yetkazdirib bera oldik. Bu o'sha hamma reklama kanal kommunikatsiyalari orqali ushbu aksiyamiz, reklama kampaniyamiz bo'yicha nima deydi, reklamalarimiz joylashtirilib ketdi. Televideniye deymizmi, ijtimoiy tarmoqlar, tashqi reklama, radio deymizmi, hammasida demak shu reklama kompaniyamiz yo'lga qo'yildi, kommunikatsiyalar. Zo'r, zo'r. ASKO bo'yicha aytadigan bo'lsam, fikrim yaxshi narsa qo'yibsizlar. Aytganingizdek, bu to'rtga bo'lib to'lash bilan savdo aylanmasi, ya'ni оборотga baribir ta'sir qiladi. Ya'ni ko'proq odam xaridor qiladi va siz qaysidir ma'noda marketing byudjetini ham tejagan bo'lishingiz mumkin. Chunki bitta klientni jalb qilish narxi bor, o'zi qanaqadir summasi bo'ladi. O'sha summani mijozni o'ziga beradigan bo'lsangiz, u ko'p hollarda foyda keltiradi kompaniyaga. Ya'ni keyingi yillarda u do'stlari har bitta mashinasi bor odamni kamida ikkita maslahatchi mashina bo'yicha maslahat beradigan do'sti bo'ladi atrofida, krugida Shunday. shunaqa odam bo'ladi va tavsiya qilishga ham bir yordam beradi. Ya'ni agar o'sha mahsulot uni ratsional kutuvlarini qondira oladigan bo'lsa, unga takror takror tavsiya qilish mumkin. Yaxshi o'ylabsizlar. Bu albatta men o'ylayman shu ishonchni orttirilgan tajribalar, o'zi marketolog yillar davomida yig'ib yig'ib borib tajribalar to'plab, o'zi e, tajribalar baribir xatolar orqasidan kelib chiqadi deydi. Shunaqa. Fikrlamaydigan, xatolardan xulosa qilmaydigan marketolog manimcha uzoqqa bora olmaydi. Faqat haypni, trendni orqasidan quvib yuraveradi. O'shaning uchun manga qiziq, manimcha sizni ham faoliyatingizda Askoda bilmadim qanchalik hali xato qilishga ulgurdingiz. Agar Askoda bo'lsa, mana shu ish bo'ladiyu, mana shu kompaniyam yoki men Mhm. qilayotgan ishim zo'r bo'ladiyu, lekin o'xshamay qolgan joyi bo'ladi. Xatoni sezasiz. Mhm. Keyin Mhm. o'sha payti bilmaysiz, keyin xulosa qilganingizni sezasiz. Sizda shunaqa holat bo'ldimi 2025-yilda? Mana shu ishim xatoligini keyin bildim. Xatoga sabab mana bunaqa sabablar ekan degan bir fikrlar o'tdimi sizdan? Mhm. Yo'q, bu reklama kompaniyasi bo'yicha bo'lmadi menda bu yil, bo'lmasin ham ilohim. Lekin ayrim kontentlarimizda misol uchun shunaqangi bo'ldi. E, Reklama kompaniyamizda emas, ayrim kontentlarimizda bo'ldi bu narsa. Yaxshi uchadi deb o'yladik, lekin uchmay qoldi. Bu endi ayrimlari endi o'sha menda hozir o'sha nima deydi, kelgan vaqtimda moslashish, ya'ni adaptatsiya davrimga to'g'ri keldi. Shuni hisobiga nima deydi, ma'lum bir xatoliklarga yo'l qo'yganim hisobidan bu kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsa va bundan tashqari nafaqat men kelganimdan keyin jamoa ham ma'lum bir darajada yangilandi va Hmm. shuni hisobiga jamoani shakllanish davri, o'sha yangi shakllangan jamoani ham adaptatsion davriga to'g'ri kelganligini hisobiga aynan shu kontentlarda ishlashimizda ma'lum bir xatolik, kamchiliklarimiz, ma'lum birlari z- zo'r nima deydi, uchadi deb o'ylaganmiz, lekin o'sha uchmay qolgan holatlari bo'lib o'tdi. Endi nima deydi, buni biz nima uchun uchadi deb o'ylaganmiz, sababi g'oyasi zo'r bo'lganda kontentni. Agar Faqat NJ endi o'sha bo'lmasligini ayta olasiz? endi emas, ijtimoiy tarmoqlarimizni kuzatib ham mana ularni nazarda tutgan ekan deyishlari mumkin bo'ladi. Izlar. Aynan manu degan narsani aytmay, sababi e, hamma endi baribir kim uchundir bu uchgan hisoblanishi ham mumkin. Aha. Shuni hisobiga aynan shu yoz davrida olingan kontentlarimizni ko'rishadigan bo'lsa, kuzatishadigan bo'lsa, shu narsaga guvoh bo'lishadi. Misol uchun sentyabr, oktyabrgacha bo'lgan holatda ham mana endi komanda уже adaptatsion perioddan o'tib oldi. Ancha Boshlandi. kamchiliklarimizni ko'rib, bir-birimiz bilan fikrlarimizni almashib, bu narsa как bu bosqichdan o'tib oldik. Xudo xohlasa endi o'ylaymanki bunaqangi xatoliklar takrorlanmaydi. Ya'ni o'sha grabelda qaytadan bosmaymiz. Va shu xalqimizga, bizni kuzatib turganlarga yaxshi kontentlar berib, faqat haligi sotuvchan kontentlar emas, foydali kontentlarni ham berib boramiz. Mana shu narsani o'zimizni oldimizga maqsad qilib olganmiz. Zo'r, zo'r. Как anaqa o'zi suhbatimiz bog'lanib ketyapti. O'zi keyingi beradigan savolim
o'zi 2025-yilda qanaqa instrumentlarni ishlatdingiz, qanaqa kanallardan foydaldingiz, shu bo'yicha so'ramoqchi edim. Mm, Hmm. Yaxshi. Э, Endi o'sha ishonchda ishlagan paytimda, ya'ni hamma kanal kommunikatsiyalardan foydalanib kelganmiz. Э, Televideniye, radio, ijtimoiy tarmoqlar, a, tashqi reklamalar deymizmi, inflyuenserlar deymizmi, ulardan foydalanib kelgan bo'lsak, Askoga kelgandan keyin bu yerda guvohi bo'lyapman. Ko'proq digital reklamaga e'tibor qaratilgan. mm, Target orqali mijozlar olib kelish, ijtimoiy tarmoqlarda reklama, inflyuenser reklama, shuni hisobiga mana shunday kanal kommunikatsiyalaridan faol foydalanilyapti. Va nima deydi, bular hozirgi o'sha 2026-yilda menimcha boshqa kompaniyalar uchun ham ancha aktual kanal kommunikatsiyasi bo'ldi deb o'ylayman. Aha, Sababi o'sha boshqa kanal kommunikatsiyalardan ko'ra digitalda, ijtimoiy tarmoqlarda, inflyuens reklamada qamrov keng, narxi anchagina arzon tushadi, va bundan tashqari shu marketologlar ushbu nima deydi, instrumentlardan faol foydalandi deb o'ylayman. Buni juda ko'p brendlarda ham bu narsani kuzatdik. Blogerlar ham ancha, misol uchun, reklamalarda to'g'ri, saviyasiz reklamalarni ham boshqalarni ham kuzatdik, lekin saviyali reklamalarni ham ko'rdik. Aynan inflyuenserlar bilan olingan chiroyli kollaboratsion reklamalarni ko'rdik. Hazilomuz boshqa deymizmi, lekin savdoni, o'sha boshqa brendlarni savdosini oshiradigan, ularni qiladigan ko'plab misol reklamalarni ko'rdik digital sohasida. mm, Endi bundan tashqari, o'sha sun'iy intellekt, nima deydi, hamma joyda o'zingiz ham guvohi bo'ldingiz. Bu kirib bo'ldi, va nima deydi, bizda ham o'sha digital reklamamizda samaradorligini oshirishda sun'iy intellektni o'rni ancha katta bo'ldi. Ya'ni sun'iy intellektni ijtimoiy tarmog'imizda chatbotga ulab qo'yganmiz va bu bizga nima, har bitta mijozdan kelayotgan kommentariya, xabarlarni o'z vaqtiga javob berib, ularga bee'tibor qolmasligini ta'minladi va bizga kelib turgan lidlarni narxini arzonlashishiga, ularni sonini ko'payishiga ancha katta foyda keltirdi bu narsa. Va mana shu narsani ko'pchilikka tavsiya qilgan bo'lar edim. Chunki qaysi brendlarda, boshqalarda murojaatlar ko'p bo'ladi, u yerga community mutaxassis oladi. mm. Baribir inson omili deymiz-ku, shuni hisobidan qaysidir bir xabarlar bee'tibor qolib ketishi mumkin-da. Shunaqa. Agar bu narsani sun'iy intellektga ulab qo'yadigan bo'lsa, kechasi 1da yozadimi, 2da yozadimi, 3da yozadimi, sun'iy intellekt unga haligi kerakli javobni beradi va qolgan qismini, aytaylik, baribir sun'iy intellekt inson emas, uni o'rnini to'liq bosa olmaydi. Qolgan qismini keyin o'sha community mutaxassislari, aytaylik, davom ettirib ketishi mumkin-da baribir. Shuni Zo'r. hisobiga Zo'r. bu kompaniya uchun ham, iste'molchilar uchun ham ancha foydali instrument hisoblanadi. Zo'r. Zo'r aytdingiz, Alisher aka. Anaqa magayam yangilik deb bo'lmaydi-yu, isbotida eshitib yurganim, community menejerlar chatbotlardan sun'iy intellekt orqali ishlatyapti deb. Lekin ayrim hollarda bizada hozir sun'iy intellekt faqat kimnidir masxara qilish, qaysidir boboy, kampir yoki qiz nomidan gapirish nomidan foydalanib, qaysidir ma'noda "Man sun'iy intellektni yerga uryapsizlar" degan fikrga ham borgandim. Mana sun'iy intellekt bilan ishimizni, e, bizani prosesslarimizni osonlashtiradigan bir o'zlaringiz uchun yechim qilibsizlar. Buning uchun alohida respekt, rahmat. Va siz tavsiya qilasiz 2026-yilda mana shu sun'iy intellekt bilan shunchaki ko'ngilxushlik, trend orqasidan quvadigan vosita sifatida emas, balki sizni prosesslaringizni, ishingizni osonlashtiradigan bir instrument sifatida qarashni bir tavsiya qilasiz, manimcha. To'g'ri tushundimmi? Albatta. Ya'ni 2025-yilda bo'lib o'tgan trendlarimiz, mana shu foydali bo'lgan instrumentlarimiz albatta 2026-yilda ham bizda asqotadi. Sababi 26-yil unaqangi o'ylashimcha katta o'zgarishlar bo'lishi kutilgani yo'q.
Shuni hisobiga zo'r narsani aytib o'tdingiz. Sun'iy intellektdan biznikilar hozirgi kunda juda ko'p hollarda faqat shu hazilomuz narsalarda foydalanishyapti. Yaqinda ham mana ko'rgan bo'lsangiz, chet elda misol uchun robotlar nima Hmm. ishlar qilyapti, даже operatsiyalarni qilyapti. Bizda robotlarimiz raqs tushib yurgan holatlari. E, Mana Afsuski. shunaqangi voqea hodisalarni kuzatyapmiz va bu jarayonda boshqada aytib o'tgan bo'lar edim. Maksimum darajada sun'iy intellektdan shu hazilomuz boshqa narsalarga emas, foydali ishlarga sarflash, yo'naltirish kerakligini misol tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki bu haqiqatdan ancha ishimizni bizga yengillashtirib beradi. Bu xodimlarni qisqartirishiga yoki o'sha ularni o'rnini nima deydi bosolmaydi. Baribir insonni o'rni bor, o'ziga yarasha inson intellektini o'rni bor. Sun'iy intellekt baribir inson darajasida javob bermaydi. Yo'l qo'yadigan xatolari hali ko'pgina. Shuni hisobiga sun'iy intellektda kundan kunga tuzatish ishlari, yaxshilash ishlari davom etyapti. Lekin ungacha bu degani foydalanmaslik kerak degani emas. Undan doimiy tarzda o'sha foydali ishlar uchun foydalanishimiz kerak bo'ladi. Aynan. To'g'ri aytyapsiz. O'zi sun'iy intellekt aytadiku, ko'p ko'p suhbatlarda ham aytildi bu narsa. Sun'iy intellekt ishni olib qo'yadimi deb. Yo'q. Sun'iy intellektni bilgan odam, sun'iy intellekt bilan ishlay olgan odam ishingizni olib qo'yadi deyishadi. Kecha men o'zim blogimda ham bir xabar qo'ydim. Agar imkon bo'lsa qo'yishga harakat qilaman. To'liq matnlarni, reklama matnlarini sun'iy intellekt ChatGPT orqali yozib beryapti. Oxirida CTA'da ham xuddi o'ziday Mhm. qo'yib, xohlasammi seni mana bunaqa qilib beraman degan yozuvlar bilan hazilomuz bo'lib ketdi. O'sha postda aytgandimki, sun'iy intellekt ishlatish uchun baribir odamga tabiiy intellekt kerak bo'ladi deb. Yaqinda o'sha men ham qaysidir bir Aloqa, aloqa internetda. uzilish, Ha, internetda da- qonunsizliklar bo'lib qoldi. O'sha qaysidir bitta ingliz tilidagi jurnalda ham aynan mana shu narsa ko'rsatilib o'tilib ketildi. Ya'ni kimdir maqola chiqargan va maqolani tagida uni prompt qolib ketib qolgan. ChatGPTga yozgan prompt qolib ketib qolgan va shu bilan nashr qilinyapti. ha, unaqada eslolmadim. No, topib qo'yaman, harakat qilaman topib qo'yishga. Shunday. Zo'r aka, endi 2026-yilda sun'iy intellektdan tashqari qanaqa tendensiyalar bizni mahalliy bozorimizda rivojlanishi mumkin? Qanaqa bir prognoz qilsak bo'ladi, yoki e, hali bu bo'yicha siz rejalaringiz unaqa yo'qmi, hali kuzatuvlaringiz yoki? Mhm. Ho'p, kuzatuvlarimki, endi biz boshqa o'sha ishonchda ishlab turgan vaqtimda ham bu o'zini isbotini topib kelayotgan edi. Ya'ni raqobat yildan yilga rivojlanib kelyapti. Va bu sohada ham shu Asco'ga o'tgandan keyin bu sohada ham aynan raqobat rivojlanib borayotganligini misol uchun ko'rishimiz mumkin va bu nafaqat bizni sohada, boshqa hamma sohada ham, savdo sohasida ham, istalgan konsalting deymizmi, boshqa ta'lim sohasi deymizmi, hamma sohada aynan raqobat rivojlanib borayotganligini ko'rishimiz mumkin. Mm. Oldin bitta ikkita do'kon bo'lib kelgan bo'lsa, hozir endi ko'pchilikda o'sha 10 talab, 20 talab tarmoqqa aylanganligini, Da. 100 talab, Korzinka ham endi 200 tarmog'ini ochyapti. Bu o'sha isbotlab beryapti, rivojlanish mumkinligini, tarmoq bo'lib ishlash mumkinligini ko'rsatib beryapti va buni ko'rib turgan o'sha brendlar, kompaniyalar, demak, ular ham o'sha kattalashishga, yiriklashishga harakat qilyapti. Shuni hisobiga bu ko'plab kompaniyalarda shu yiriklashishda, tarmoqlashishga olib kelyapti. Bu o'sha Alisher aka, shu joyda 26-yilda bitta davom etadi. savol, bahsli holat desam bo'ladi yoki savol. Mhm, Mana Korzinkani ko'pchilik misol qilishadi. Endi Korzinka bizada otaxon brend, milliy brend. 20ta qildi, lekin 200ta qildi. 200tani 20 yilda qildida. mhm, 20-25 yilda qildi va u shu kungacha kam bo'ldi. Va men o'ylayman, bu mani shaxsiy kuzatuvlarim, gipotezalarim. Korzinka qachon kengayish boshladi? Korzinka qachonki butun strategiyasini yangiladi, pozitsiyasini yangiladi.
Yevropa tiklanish taraqqiyot bankidan maxsus grant bilan direktorlar kengashi tashkil qildi, boshqaruv kengashi. Ya'ni operatsion ishlarni tayyorgarlik ko'rib, keyin kengaydi degan manda fikr bor. Mhm. Ko'pchilik tadbirkorlar bilan suhbatlashayotganimda 2026 yilda qanaqa plan desam, do'konimni 3ta qilaman, 5ta qilaman, 4ta qilaman degan yaxshi niyati bor. Men bularni yomonlash yoki bir bunaqa ma'nosida emas, lekin meni nazdimda ular bilan suhbatlashayotganimda, proseslarni kuzatayotganimda u bitta muammosini 4ta qilayotgandek. Ya'ni Mhm. ustidagi proseslar tugamasdan turib, standartlashmasdan turib, SOP deydi. O'shalarni to'liq qo'ymasdan turib, standart operatsion proseslarni qo'ymasdan turib, kengayishga e, em, tashqi motivatsiya bilan harakat qilishyaptida. Bitta Mhm. muammosi 4ta bo'lyapti. 4ta muammosi 8ta bo'lyapti. Va Right. kamayib ketadigan holatlar ham bo'lib qolyapti. Bunaqa holatlarga sizni fikringiz qanaqa? Mhm. Juda to'g'ri narsaga e'tibor qaratgansiz. Haqiqatdan ham rivojlanishda reja qilib turganlar, aytaylik, ma'lum birlari bor, o'sha siz aytganday hali o'zida o'sha strategiyasi yo'q va boshqa elementlari, даже kerakli standartlarini yo'lga qo'ymasdan turib, bu narsaga harakat qilyapti va o'sha siz aytgandek muammosini ko'paytirib olayotganlar ham yo'q emas. Lekin bu degani hamma kompaniya ham mana shu tartibda ketyapti degani emas. Chunki kerakli o'sha standartlarni yo'lga qo'ygan, ma'lum bir jarayonlarni o'sha avtomatlashtirgan holatda rivojlanib turgan do'konlarni ham ko'rib turibmiz. To'g'ri, bu ularda hali to'liq o'sha strategiyaga ega deyolmaymiz, lekin ular o'sha bosqichma-bosqich bu narsani yo'lga qo'yib borishyapti. Ma'lum birlari shu muvaffaqiyatga erishayotgan bo'lsa, ma'lum birlari shu bitta muammosini 4ta, 8ta qilgan holatda qotib qolganligini yoki bo'lmasam umuman o'sha faoliyatni to'xtatgan holatlarni ham misol ko'rish mumkin bo'ladi. Bu nima deydi, o'sha boshqa bir tadbirkorlarga, boshqa brendlarga dars bo'lyapti. Endi keyingisi, misol Korzinkada 25 yilda misol shu darajagacha erishgan bo'lsa, ularda misol rivojlanish vaqti, nima jarayoni, nima davri uzoqligini hisobi, ya'ni ular uchun qanaqadir namuna bo'lmaganda O'zbekistonda. Hmm. Hozirgi kunda mana rivojlanishda reja qilganlar uchun juda ko'plab kompaniyalar namuna bo'lmoqda. Aytaylik, o'sha Ha, Korzinka, retail sohasida mana Ishonch, Texnomartda boshqa kompaniyalarda ko'rishimiz mumkin. Bular retail sifatida rivojlanib, ko'plab hududlarni qamrab olyapti va faoliyatini yuritayotganligini hisobiga endi как namunalar bor, birinchidan. Ikkinchidan, o'sha mentorlar sohasi deymizmi, konsalting sohasi deymizmi, oldinlari bunaqangi soha bo'lmagan bo'lsa, hozirgi kunda bu narsa bor. Tadbirkorlar o'zini bilimi ustida ishlayapti. Marketing oldin yo'q bo'lgan, misol uchun hozir endi marketing ancha rivojlanib qoldi. ha, ko'z Shuni tegmas. hisobiga da ko'z tegmas ilhom. Demak, oldin 25 yilda erishish mumkin bo'lgan narsaga hozir menimcha o'sha 5 yil, 10 yilda erishish mumkin bo'lgan holatga kelib qolindi. Zo'r, zo'r, zo'r nuqtaga e'tibor qaratasiz. Haqiqatda bir 20 yil, 25 yil kutmasdan turib, e, biz uchun velosiped ixtiro qilib bo'lingan, uni qayta ixtiro qilish shart emas. Undan kerakli xulosalarni, instrumentlarni olib o'ziga moslashtirish kerak degan manda ham fikr bor edi. Aynan shu gipotezalarim, fikrlarimni tasdiqlab berdingiz. Rahmat. Mm. Mhm. Umuman olganda katta rahmat Alisher aka. O'zi maqsad qilgandim suhbatimiz shu yarim soat 40 minutlik atrofida bo'lishini. Ma'lumman hali suhbatlashadigan ko'p mavzularimiz, e, loyihalarimiz, ishlarimiz bo'ladi. Keyingi loyihalarga albatta sizni taklif qilaman. Offlayn loyihalarimizga ham rejamiz bor. Marketing Mhm. shanbalikni offlayn holatda ham bir oyda bir marta yig'ilib, fikr almashib, marketologlar dardlashadigan bir maydon qilishga harakat qilyapmiz. G'ishmat bilan harakat qilamiz, xudo xohlasa. Kuzatib boryapmiz. O'sha G'ishmatni tajribasi ham ko'pchilik uchun dars bo'ladi degan niyatdaman. Yaxshi ishni boshlagansiz. Xursandman.
Rahmat, katta rahmat sizga loyihaga taklifimizga rozi bo'lganingiz uchun, ishtirok etganingiz uchun, fikrlaringiz bilan bo'lishganingiz uchun. Agar mabodo bizani Marshanba loyihasidan sizga chiqishadigan bo'lsa, siz imkoniyatingiz, resursingiz, vaqtingizdan kelib chiqib o'zingiz tavsiyalaringizni junior mutaxassislarga berasiz degan umiddaman. Mhm. Bu Siz bo'yicha hech qanaqangi muammo yo'q, tayyormiz. Sababi biz o'zimiz ham o'sha boshqalardan maslahat olib, ko'rib, ularni o'sha tajribasiga qarab o'rganganmiz, o'rganishda davom etyapmiz va o'sha katta o'sha kompaniyalarda marketing direktorlariga qarang, ular nima ish qilyapti, nima faoliyat yurityapti, shunga qarab ko'rib havas bilan davom etyapmiz rivojlanishda va biz ham kim uchundir o'sha havas bo'ladigan bo'lsak, bundan albatta xursand bo'lamiz. Nimadir maslahat, yo'nalish boshqa kerak bo'ladigan bo'lsa murojaat qilishlari mumkin. Shu qo'ldan kelgancha yordam beramiz. katta rahmat. Agar shu joygacha siz YouTube'da videoni ko'rgan bo'lsangiz, sizga yana rahmat. Podpiska bosinglar, izoh yozinglar, obuna bo'linglar, fikrlaringizni qoldiringlar, o'zlaringizni kichkina bir platformalaringiz, bloklaringiz bo'ladigan bo'lsa ulashinglar. Bu video ko'proq insonlarga yetib borishiga yordam bergan bo'lardi. Alisher aka, katta rahmat. Hali Mhm. xudo xohlasa keyingi loyihalarda siz bilan albatta ko'rishamiz. Mhm. Rahmat sizga Mehrojidin. Charchamang. Xo'p, Sog' bo'ling. charchamang. Salomat bo'ling.